Ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, loyihalar istiqboli va strategik vazifalar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bugun Toshkent viloyatiga amalga oshirgan tashrifi ana shu maqsadga qaratilgan. Belgilangan yo'nalishlar ijrosini ta'minlashga doir ishlar davlatimiz rahbarining diqqat markazida bo'ldi. Toshkent viloyati mamlakatimizning yirik industrial hududlaridan biri hisoblanadi. Viloyat unumdor yerlari, yer osti va yer usti boy tabiiy resurslari, katta quvvatga ega ishlab chiqarish korxona va konlari, eng muhimi yangilikka intiluvchan, mehnatkash va tanti xalqi bilan ajralib turadi. Hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, bu yerda istiqomat qilayotgan oddiy odamlarning yashash sharoitini yaxshilash mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning doimiy e'tiborida. Viloyatning Angren shahri bu jug'rofiy jihatdan juda qulay joylashgan. Hududning iqtisodiy rivojlanishida nafaqat avtomobil va temir yo'l kommunikatsiyalari, balki boy tabiiy resurslari, qo'ng'ir ko'mir, kalin va boshqa qurilish materiallarining katta zaxirasi mavjudligi ham muhim ahamiyatga ega. Hozirda bu yerda 200dan ortiq korxona va tashkilot faoliyat yuritmoqda. O'zbek ko'mir va uning tarkibiga kiruvchi unitar korxonalar, Angren va yangi Angren issiqlik elektrostansiyalari, Sangren Tex qo'shma korxonasi, energiya qozon tozalash, Angren Kali mas'uliyati cheklangan jamiyatlari, Angren logistika markazi shular jumlasidandir. Ularga qo'shimcha tarzda bugun bu yerda Angren maxsus industrial zonasi ham barpo etilmoqda. Eng katta loyiha xitoylik hamkorlar bilan birgalikda amalga oshirilmoqda. U konveyer lentalari, qishloq xo'jaligi texnikasi va avtomobillar shinalari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Mazkur yirik sanoat korxonasini 2016 yil sentyabr oyida qurishga kirishilgan edi. O'shanda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev bu yerga tashrif buyurib, korxona ishlab chiqaradigan mahsulotlar iqtisodiyot va agrar tarmoqlari uchun naqadar muhim ahamiyatga ega ekanligini inobatga olib, loyihani sifatli va qisqa muddatlarda hayotga tatbiq etish bo'yicha mutaxassislarimiz va xorijlik hamkorlarga o'z ko'rsatmalarini bergan edi. Prezidentimizning tashabbusi bilan bu yerga bugun yangi hayot kirib keldi. Nafaqat O'zbekiston yoki Markaziy Osiyo mintaqasi, balki jahonda sanoqligina mamlakatlarda mavjud yuqori texnologik, eng zamonaviy korxona qad ko'tarmoqda. Yaqin kunlarda u foydalanishga topshiriladi. Davlatimiz rahbari loyihaning birinchi bosqichi yakuni bilan tanishish maqsadida ushbu korxonada bo'ldi. Prezidentimizning mazkur yangi zavodga qisqa muddatda ikkinchi bor tashrif buyurishi bejizga emas, chunki uning mahsulotlari bugun bizga juda zarur. Biz bugun avtomobilsozlik yo'nalishida dunyoda o'z o'rnimizga ega bo'ldik. Avtomobillarning ko'pgina ehtiyot qismlarini yurtimizda ishlab chiqarmoqdamiz. Endigi navbat uning shinalari edi. Korxona ishga tushishi bilan bu yerda yiliga 3 million dona avtomobil shinalari ishlab chiqariladi. Bir hisoblab ko'raylikka, O'zbekiston avtomobil zavodi uchun bir yilda o'rtacha 2 million dona yengil avtomobillar shinalari kerak bo'ladi. Mutaxassislar fikriga ko'ra, bu uchun 27-28 million AQSh dollari sarflanadi. Ya'ni mahsulot chetdan sotib olinadi. Agar buni 10 yilga ko'paytirsak, 270-280 million dollar bo'ladi. Endi bu pullar o'zimizga qoladigan bo'ldi. Bundan tashqari, bu yerda qishloq xo'jaligi texnikalari uchun ham yiliga 200 ming dona shinalar ishlab chiqariladi. Bu shinalar ham xorijdan import qilinmoqda. Yana bir muhim jihat, korxona yiliga 100 ming metr mana bunday konveyer tasmalarini ham ishlab chiqaradi. Bu sanoat tarmoqlari uchun juda zarur mahsulot. Uni chet eldan yurtimizga keltirguncha metri tilla narxiga borib qolardi. Konveyer tasmasining uzilishi paxta zavodlari, konlar, mevani qayta ishlash korxonalari, umuman tarmoqlar, tadbirkorlik subyektlarining faoliyatiga jiddiy ta'sir yetkazishini hammamiz bilamiz. Mana nima uchun bu zavod nafaqat Toshkent viloyati, balki butun respublikamiz uchun qanday strategik ahamiyatga ega. Bu zavod foydalanishga topshirilishi bilan 2400 ga yaqin angrenlik yoshlar zamonaviy ish o'rniga ega bo'ladilar.
Hozir korxonaning aksariyat ishlab chiqarish sexlarida qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Loyihada Xitoy Xalq Respublikasining nufuzli kompaniyalari faol ishtirok etmoqda. Prezidentimiz ular bilan muloqotda bo'ldi. У нас очень большие дружеские, братские, доверительные отношения с уважаемым Си Цзиньпином. Совершенно на другом уровне идут двусторонние отношения. Символом решения наших договоренностей является этот завод. Мы можем, мы умеем, мы хотим и мы будем продолжать с Великим Китаем наши отношения. Самое главное, это предприятие будет у нас в номенклатуре особых объектов Республики Узбекистан. И кабинет министров примет решение о статусе этого предприятия. Я считаю, что это начало большого, продолжительного, надежного во многих отраслях нашего сотрудничества. Корхонанинг истиқболи билан қизиқар экан. Эндиги вазифа, деди президентимиз, заводни хом ашё, яъни каучук билан таъминлаш. Shundan kelib chiqib, Jizzaxda bunyod etilayotgan neftni qayta ishlash zavodi tomonidan 50% xom ashyoni korxonaga yetkazib berish bilan bog'liq muhim vazifalar o'rtaga tashlanib, mutasaddilarga aniq topshiriqlar berildi. Shuningdek, mutaxassislar tayyorlash loyihaning ikkinchi bosqichiga kirishish, bu jarayonda qaysi yo'nalishlarga ko'proq e'tibor qaratish, kimyo sohasini rivojlantirish bilan bog'liq masalalar xususida ham to'xtalib o'tildi. Muhtaram prezidentimizning topshirig'iga binoan biz qurilish ishlarini 10 oyga tezlashtirib, jadallashtirdik. Shuning natijasida bu yil avgust oyida avtomobil shinalarini birinchi mahsulotlarini chiqarish ko'zda tutilmoqda. Eng ahamiyatli joyi shundan iboratki, shunga bizda kafolat oldikki, bu texnologiyalar hammasi jahon standartlariga to'g'ri keladigan jihozlar va uskunalar va texnologik protsessni o'zi ham hozirgi jahon shinalar ishlab chiqarish talablariga javob beradi. Biz uchun eng quvonarli hissasi shundaki, korxona ishga tushgandan keyin shu yerda ishlab chiqarilgan avtomobil va qishloq xo'jalik texnikalari uchun shinalar narxi, tan narxi pasayadi va bizlarning mahsulotimizdan tan narxi pasayib turib, bozorni bizga keng qamrab olishimiz mumkin. Shu yerning o'zida Toshkent viloyatida 2017-2018 yillarda iqtisodiyot sohalarida amalga oshirilishi rejalashtirilgan 20 ga yaqin loyihalarning taqdimoti o'tkazildi. Qurilish, neft, gaz, avtomobil sozlik uchun butlovchi qismlar, maishiy mahsulotlar ishlab chiqarishga mo'ljallangan yangi korxonalar quriladi. Prezidentimiz xorijiy sheriklar, investorlar, mutaxassislarimiz bilan suhbatda bo'lib, barcha loyihalarni sifatli va qisqa fursatlarda hayotga tatbiq etish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Bugun Toshkent viloyatida 571 ta bo'sh yotgan sanoat obyektlari mavjud. Eng achinarlisi bu joylarda sog'lomlashtirish, yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish bo'yicha biron bir harakat yo'q. Prezidentimiz bu masalaga alohida yondashib, har bir obyekt bilan shug'ullanish, har bir tumanda bo'sh yotgan binolar negizida erkin iqtisodiy zonalar tashkil etish, moliyaviy qo'llab-quvvatlash, alohida dastur ishlab chiqish bo'yicha zarur tavsiyalarini berdi. Qayd etildiki, ishlab chiqarishga qaratilayotgan e'tibor birinchi navbatda oddiy odamlarimizning yashash sharoitini yaxshilash, ish o'rinlari bilan ta'minlash, qolaversa hududlarimizning iqtisodiy salohiyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ma'lumki, otlar insonlar bilan uzoq asrlardan buyon yonma-yon yashab keladi. Bugungi kunga qadar ularning turli zotlari aniqlangan, lekin dunyoda eng toza qon zotli otlar 3 turga bo'linar ekan. Bular Ahaltekin, arab hamda ingliz tez chopar otlari. Masalaning muhim jihati aynan bu yerda har 3 turdagi zotli otlar ko'paytiriladi va parvarishlanadi. Yana bir muhim jihat. Masalan, birgina Ahaltekin zotli otlarning tarixi qariyb 5000 yilga borib taqalar ekan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida joylashgan mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi O'zbegim otlari zavodida bo'lishi mamlakatimizda yilqichilik sohasi rivojida yangi bosqichni boshlab berdi.
Qayd etish joiz, mazkur tashrif sohani kengaytirishga oid birinchi qadam emas. Davlatimiz rahbari joriy yilning fevral oyida Qashqadaryo viloyatiga tashrifi chog'ida ham mamlakatimizda yilqichilik sohasini rivojlantirish, eng sara ot zotlarini ko'paytirish, xususan Qashqadaryo vohasida otchilik an'anasi bo'yicha azaldan mavjud bo'lgan qorabayir milliy ot zotlarini ko'paytirish borasida o'zining zarur ko'rsatmalarini bergan edi. Shuningdek, prezidentimizning sohaga oid qarori yurtimizda ot sportini rivojlantirish, ot turizmini yo'lga qo'yish, tarmoqni eksport salohiyatini oshirishda muhim ahamiyat kasb etdi. Shu maqsadda mavjud otchilik zavodlari zotdor ayg'ir va biyalar bilan to'ldirilib, noyob ot turlari ko'paytirilmoqda. 1992-yilda o'z faoliyatini boshlagan O'zbegim otlari zavodi xususida so'z yuritadigan bo'lsak, umumiy maydoni 140 gektardan ortiq jamiyatda ayni paytda 300 ga yaqin nasldor ot zotlari parvarishlanib, ulardan yiliga 60 ga yaqin toychoqlar olinmoqda. Bu borada esa boy tajriba to'plangan. Otlarning aksariyati mamlakat va xalqaro miqyosdagi chempionatlar ishtirokchisi va sovrindori hisoblanadi. Shu yerning o'zida O'zbegim otlari zavodida parvarishlanayotgan boshqa zotdor otlarning namoyishi ham tashkil etildi. Shundan so'ng Shavkat Mirziyoyev bu yerda turli zotli otlarni ko'paytirish bilan bog'liq masalalarga alohida e'tibor qaratdi. Kelgusida jamiyat tarkibida faoliyat boshlashi rejalashtirilayotgan yangi korxona loyihasi bilan tanishdi. Loyihaning birinchi bosqichi 100 milliard so'm hamda 7 million dollarlik umumiy qiymatga ega. Prezidentimiz bu borada tegishli mutasaddilarga faoliyatni tezlashtirish yuzasidan zarur ko'rsatma va topshiriqlar berdi. Men o'ylaymanki, bu yangi bo'ladigan loyihamiz Toshkent viloyatining Bo'stonliq rayonida qurilishi kutilyapti. Birinchi etapda loyihani boshlang'ich qismi bu otxonalar hamda otlarni musobaqa o'tkazadigan sport maydonchasi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich mana bugun o'zlarini kerakli bo'lgan maslahatlarini berdilar. Bu zavodda bizni eng oxirgi dunyo standartlariga javob beradigan genetikalarini o'rganib chiqadigan laboratoriyalarni olib keltiramiz. Yurt miqyosidagi xayrli tashabbuslarning amaliy natijalarini tez orada To'ytepada ham ko'ramiz. Aslida bu jarayonlar allaqachon boshlangan. Bu yerlarda yana bir necha yillardan so'ng 5, 7, 9 qavatli zamonaviy uy-joylar barpo etiladi. Toshkentdan bu shaharga tezyurar qatnovlarga ixtisoslashtirilgan magistral yo'llar quriladi. E'tiborli jihati prezident Shavkat Mirziyoyev ilgari surayotgan tashabbuslar Toshkent viloyati ayniqsa To'ytepa uchun muhim tarixiy o'zgarishlar davrini boshlab bermoqda. Bugun mana To'ytepada ko'rib turibmiz, juda katta o'zgarishlar bo'lyapti-da. Bularni boisi nima bu o'zgarishlar, nima deb o'ylaysiz? Albatta, siz aytgandek, To'ytepada juda katta o'zgarishlar bo'lmoqda. Sababi To'ytepa shahri Toshkent viloyatining markaziga aylanyapti. Ko'rib turganingizdek, To'ytepa shahrida juda ham katta qurilishlar borilmoqda. Buni sababchi prezidentimiz hisoblanadi. Prezidentimizga kattakon rahmat. Tarixiy bu jarayon deb aytsak ham bo'ladi. Sababi muhtaram prezidentimiz 2016-yili dekabr oyida Toshkent viloyati xalq deputatlari bilan bo'lgan sessiyasida shu To'ytepa shahrini viloyat markazi deb belgilab, juda ham katta bir loyihani amalga oshirdilar. To'ytepa shahri geografik tomondan ham juda ham qulay joyda joylashgan. Avvallari biz masalan Toshkent shahriga bir hujjatni rasmiylashtirish uchun boradigan bo'lsak, endi mana o'zimizda osongina bitiramiz. Bu tomonlari ham juda ham qulay. Qolaversa mana qancha yoshlarimizga maktablarda o'zgarish katta. Bizning To'ytepa shahrimiz yaqin kelgusida viloyat butun Toshkent viloyati uchun so'lim bir maskanga aylanishiga ishonamiz. Toshkent viloyati hokimligi endi o'z markazida faoliyat ko'rsatmoqda. Yaqin yillar ichida ushbu ma'muriy bino hududida innovatsion konstruktiv yangilik tadbiq etiladi. Ayni noyob loyiha koreyalik mutaxassislar hamkorligida ishlab chiqildi. New concept. Ushbu loyihada yangi texnologiyalardan foydalanilgan, shaharning ekologik tizimi hisobga olingan. Shuningdek, O'zbekistonning milliy qadriyatlari ham nazarda tutilgan. Har bir qurilayotgan yangi shaharda mavjud bo'lishi kerak bo'lgan yangilik kiritildi. Hozirda dunyoning ko'plab mamlakatlarida eko yoki smart shaharlar paydo bo'lyapti va bizning fikrimizcha, Toshkent viloyati markazi majmuasi O'zbekistonda birinchi qurilyapti. Chindan ham bu loyiha yurtingizda dastlabkisi bo'lib, o'zida yirik ma'muriy binolarni o'z ichiga oladi. Atrofida ekologik bog'lar,
odamlarning dam olishi uchun ko'plab qulayliklar yaratiladi. Bunda tashrif buyurayotgan xorijlik sayyohlar e'tiborini jalb qilish ham ko'zda tutilgan. Prezidentga taqdim qilingan loyihalar mohiyatan hudud taraqqiyoti xalq manfaatiga daxldor. Toshkent viloyati hududidan o'tuvchi yo'l bo'ylarida jami 605 ta 2 qavatli 4 xonali va 1 qavatli 3 xonali zamonaviy uy-joylar hamda viloyat tumanlarini o'zaro bog'laydigan transport infratuzilmasi barpo qilinadi. Mavjud imkoniyatlarni tubdan qayta ko'rib chiqish, hududni kompleks rivojlantirish, ayniqsa turizm salohiyatini oshirish, xullas 30 dan ortiq yirik investitsiyaviy takliflar Toshkent viloyatining iqtisodiy yuksalishi, minglab ish o'rinlarini tashkil etilishiga zamin yaratadi. Istiqbolli takliflarga ko'ra O'rta Chirchiqda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlovchi quvvatlar va bozor infratuzilmasi quriladi. Chimyonda 500 o'ringa mo'ljallangan ekologik dam olish zonasi ishga tushiriladi. Davlatimiz rahbari taqdim qilingan loyihalarning har biriga alohida e'tibor qaratdi. Xususan, Parkent tumanida quriladigan ikkita suv ombori ob-hayot taqchilligida oqilona yechim ekanligini alohida ta'kidladi. Ushbu suv zaxirasi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda nihoyatda muhim. Parkent va Ohangaron tumanlaridagi tog'li hududlarda sug'orish murakkab texnologik yechimlarini talab etadi, dedi davlatimiz rahbari. Shu bois bu yerlarda tok va anorzorlar plantatsiyalarini barpo qilish, poliz ekinlari, kartoshka, sabzi, piyoz kabi sabzavotlarni yetishtirishni ko'proq yo'lga qo'yish, tomchilatib sug'orish texnologiyalarini tatbiq etish bo'yicha tavsiyalarini berdi. Viloyat faollari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishga vazirlik va idoralar, respublika darajasidagi tashkilot va muassasalar rahbarlari ham taklif etildi. Mamlakatimiz rahbari o'z nutqida Toshkent viloyatining sanoat sohasidagi bugungi ahvoli haqida fikr yuritarkan, poytaxtga yondash bu hududda mazkur yo'nalishda ko'plab muammolar to'planib qolganligini alohida ta'kidladi. Iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha qabul qilinayotgan farmon va qarorlar faqat qog'ozda qolib ketmasligi kerak. Unda odamlarning orzu-istaklari mavjud. Ularni ro'yobga chiqarish har bir rahbar xodim, jamoatchilik vakilidan katta mas'uliyat talab qilinishi alohida tilga olindi. Ma'ruzada bu borada ayniqsa mahalliy kengash deputatlarining faolligini oshirish lozimligi ko'rsatib o'tildi. Davlatimiz rahbari shuningdek kommunal turar joy, yo'l singari sohalarda Piskent, Quyi Chirchiq, Oqqo'rg'on, Bo'ka, Bekobod kabi tumanlarda odamlarda tashvish uyg'otayotgan muammolarni samarali hal etish, yangi yo'l va Ohangaron shaharlarini obod qilish yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildirdi. Prezidentimiz shulardan kelib chiqib kommunal soha bilan shug'ullanadigan viloyat hokimining birinchi o'rinbosari lavozimini joriy etish taklifini ilgari surdi. Ana shular haqida to'xtalarkan Shavkat Mirziyoyev Bekobod shahri qarovsiz ahvolda qolib ketayotgani, vaziyatni o'nglashda bu yerda faoliyat ko'rsatayotgan metallurgiya zavodi imkoniyatlaridan samarali foydalanish zarurligini ta'kidladi. Mamlakatimiz rahbari Zangiota tumani hududiy jihatdan kengayib ketgani o'z navbatida bir qator muammolarni ham keltirib chiqarayotgani, shu bois Toshkent tumanini qayta tiklash taklifini bildirdi. Shuningdek, Toshkent viloyatining ma'muriy markazi To'ytepa shahrida amalga oshiriladigan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari haqida ham aniq tashabbuslar aytib o'tildi. Mamlakatimiz rahbari buning uchun katta miqdorda sarmoya jalb etilishi, shaharning me'moriy qiyofasini yaratishda ilg'or tajribalar tatbiq etilishini ta'kidladi. Prezidentimiz o'z nutqida shuningdek 3 ta suv omborini qurib, viloyat hududidagi 15 ming gektar maydondan zamonaviy yangi shahar qurish haqidagi mulohazalari bilan ham o'rtoqlashdi. Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyatida meva sabzavotlari yetishtirish masalasiga alohida to'xtalib o'tdi. Bu borada Zangiota, Qibray, Chinoz, Yangiyo'l singari tumanlarda fermerlar tomonidan yiliga 3 marta hosil olish imkonini yaratish, ayrim yo'nalishlarda Indoneziya tajribasini o'rganish taklifi bildirildi. Ma'ruzada bugungi kunda viloyatda 590 ta korxona ishlamayotgani aniq dalillar misolida tahlil qilinib, hududda 18 ta kichik sanoat zonasi tashkil etish, bu borada Toshkent viloyatining o'z tajribasi bo'lishi alohida tilga olindi. Jumladan Parkent tumani hududida Koreya investitsiyasi asosida kichik sanoat zonasini barpo etish belgilangan. Buni Parkent xalqi katta umid bilan kutyapti, dedi davlatimiz rahbari. Shuningdek, tumanda yozuvchi va shoirlar uchun ijod uyini bunyod qilish, umuman ijod ahliga sharoit yaratish ham diqqat markazida bo'ldi. Bundan tashqari viloyatning tog'li bahavo maskanlarida sanatoriylar, dam olish joylarini tashkil qilish orqali sayyohlikni rivojlantirish, bu borada turistik biznesga e'tiborni kuchaytirish masalalari ham dolzarb vazifa sifatida ilgari surildi. Mamlakatimiz rahbari kadrlar tayyorlash masalasiga to'xtalarkan, Chirchiq shahrida pedagogika instituti faoliyatini qayta tiklash, Olmaliqda Rossiya bilan hamkorlikda metallurgiya yo'nalishida oliy ta'lim dargohini tashkil etish taklifi bildirildi. Mamlakatimiz rahbari tomonidan muammo va kamchiliklarni bartaraf etish, jamiyatda adolat ustuvorligini ta'minlash uchun aniq vazifalar belgilab berildi. Majlisda Ohangaron, Angren shahar hokimlari, viloyat markaziy banki rahbari, hududdagi sog'liqni saqlash, soliq, ichki ishlar, prokuratura tizimidagi bir qator rahbar xodimlar o'z vazifasidan ozod etildi. Qonun ustuvor, jazo muqarrar, xalq ishonchi bizga eng katta mezon, dedi davlatimiz rahbari.